İstiqlol san'at saroyi bir necha kun davomida gavjum bo'ldi, sababi u yerda xonanda Nilufar Usmonova yakaxon konsert dasturini taqdim etdi tomoshabinlarga. Hozir yig'lash mumkin emas, tushunasizmi? Makiyajim bor. Menimcha, ha, o'zim premyera bo'lsam kerak deb o'ylayman, muxlislarimga. Va ishoning, agar ular xohlashmaganda men bugun betta turmagan bo'lardim deb o'ylayman. Bu sahnaga yaqinlashtirmasdi ham meni hech kim deb o'ylayman. Primadonnaning yolg'iz qizi Nilufar Usmonova ilk bor 8 yoshida onasi partnyorligida Shaytonga bo'ysungan yuraklar nomli taronasi bilan sahnaga qadam qo'ygan. Shuhratga qadar 5 ta albom va 30 dan ortiq videokliplar taqdim etgan xonanda 35 yoshida o'zining birinchi yakkaxon konsert dasturini o'tkazdi. Uning aytishicha Xalqlar do'stligi san'at saroyida konsert berish uchun san'atkor avvalo loyiq bo'lish kerak. Konsertda kuylangan 11 ta taronaning 5 tasi tomoshabinlar uchun yangilik bo'ldi. Undan tashqari Shohruxxon bilan kuylagan duet ham muxlislar uchun premyera qilindi. Albatta Nilufar Usmonovani o'zini xarakteriga mos juda ham quvnoq konsert bo'ldi. Men tabriklayman. Nilufar Usmonovani o'zi aytgandek, qo'shiqlarda katta bo'lganman, shuning uchun yoshligimni eslatyapti. Zo'r bo'lyapti, juda ham ko'tarinki kayfiyatda men. Даже onasining darajasiga chiqyapti desa ham bo'ladi. Uzoqdan bo'lsa ham, bilet ololmasak ham, balkondan bo'lsa ham qarayapti, tomosha qilyapti. Uncha-muncha san'atkor, menimcha birinchi konsertda bu darajada muxlislar mehrini ola olmagan bo'lardi. Super. Sizde paktör kılam. Var var dik. Ne odatda san'atkorlar birinchi konsert dasturini qanaqa taqdim etgani onasini birinchi qatorlarga o'tkazadi. Kelsangiz ham kelmaysizmi? Bugun kelishingiz kerak dedi. Sizmi ko'ndira olmadingiz o'zingizni? Qanaqa qilib u xalq san'atkori, u xalq artisti, u insonni 3 oy 4 oy avvallab xalq yozib qo'yishgan bo'ladi. Dildora Hakimova, Davron Mirahmedov, Shahzod Karimov, Stardor Mamurov, Markaziy studiya.